Tibbiyot xodimlari uchun yangilik. Endi ular arzonroq to'lashadi. 2026-yil 1-apreldan boshlab endi tibbiyot xodimlari o'zlari foydalanayotgan barcha davlat xizmatlarining 50% to'lashadi. Bu qanaqa davlat xizmatlari bo'lishi mumkin? Bu pasport to'lovi bo'lishi mumkin, haydovchilik guvohnomasi to'lovi bo'lishi mumkin yoki boshqa tug'ilish, nikoh, ajrashish yoki boshqa davlat xizmatlaridan foydalanganlik uchun to'lanadigan to'lovlar bo'lishi mumkin. Bu qanaqa amalga oshiriladi? Agar oddiy fuqaro mana shu davlat xizmatlariga misol uchun 1 million to'lasa bitta xizmat uchun, tibbiyot xodimlari esa 50%ni to'lashadi. Agar 1-apreldan boshlab sizga ushbu imtiyoz qo'llanilmasa, ya'ni tibbiyot muassasasi xodimi uchun qo'llanilmasa, o'z huquqingizni talab qiling. Sizda ham ushbu mavzuga doir savol va murojaatlaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Ushbu videoni esa yaqinlarga yuborib qo'ying.